Assalomu alaykum vatandoshlar, yaxshimisizlar, salomatmisizlar? Tani joningizlar sog'mi? Men Andijon viloyati Marhamat tumanidan Abduhakimov Abdulatif O'zbekiston Respublikasi fuqarosiman. Ayni paytda Moskvadaman. Ishim shu ustachilik. Murojaatim bor. O'zbekiston Respublikasi iqtisodini rivojlantirish rahbari Obidjon Hakimovga. Obidjon Hakimov, siz O'zbekistonda 5600 so'm ishlab topgan odam kambag'al emas debsiz. Sizga bitta o'sha savolda gapirgan gapingizni quloqingiz eshityaptimi? Nima deyotganingizni o'zingiz tasavvur qilyapsizmi? Hop, 40 ming so'm, 50 ming so'mdan, borana 100 ming so'mdan ham topdik. Ustalarni sezoni kelganda yozda yetkaza olmadik. Kuniga u siz aytganda 5600 so'm emas. Sizni o'zingizga 60 ming so'm, borana 70 ming so'mdan kuniga beraman men o'zim. Ishlaysizmi? Biz qilayotgan qora mehnatni qilasizmi? 5600 so'm u yoqda tursin. Qilasizmi? Bolalarni kiyim-kechagi, yeb-ichishi, maktabga borishi, kelishi, ularni obispichit qilish, gaz, svet, gaz yo'q-u endi-da. Ularni pulini to'lash kerakmi? 5600 so'm bilan 50 ming so'mdan topib ham o'shani udda qila olmaysiz. Shuni bilasizmi? Keling bir qishloqqa bir ko'ring. Qishloqdagi hayotini. U poytaxtda o'tirib gapirish oson. Qishloqdagi hayotini ko'ring. Odamlar o'tinga pul topa olmayapti. Gaz yo'q. Tushunyapsizmi siz? Nima deyotganingizni? Agar 5600 so'mdan ko'p topib qo'ysak, zdatchisin nima qilsa ekin? Sizga jo'nataylikmi? Ha? Bilmadim nima qilsa ekin endi. Ammo 5600 so'mdan ko'p topsak, sizni proyektingiz bo'yicha, sizni strategiyangiz bo'yicha biz boyib ketishimiz kerak-da, agar 20 mingdan, 30 mingdan topsak. Ko'proq topaylik, bolalarimizni o'qitaylik, bolalarimiz biz qiynalgandaqa qiynalmasin deb mana bunday joylarda yashab, yotib, tirikchilik qilib uyga pul jo'nataylik deyapmiz mana. Sal gapirgan gaplaringni o'rtoq rahbarlar o'ylab gapiringlar. Qishloqlarga svetni, gazni muammosini hal qilib beringlar, odamlarning pulini gapirmasdan. Obidjon Hakimov, shu masalada ish olib boring.